Kamidinglar, tayyormisizlar? 87 ta narsasi bor. Bunaqa katta набор sizlar bilan hozir обзор qilamiz. Нержавейка ni originalidan 18 10 Pro 304 seriyadan ishlangan bunaqa narsalarni sizlarga eng zo'rlarini faqat taklif qilaman. Xo'p, набор imizda qasqondan boshlayman sizlarga. Qasqonimizda 28 diametrda mand xonimlarni mazza qilib sayratsanglar bo'ladi. Bo'kmasdan zo'r chiqadi lekin. 3 ta listi bor. Tagida kastrulda ham bemalol ovqatlanib pishirsalar bo'ladi. Xo'p, kastrullarimiz 15 litr, 9 litr, 4,5 litr, 3 litrlik kastrullarimiz bor. Нержавейка ni zo'ridan сушилка ni 3 qavatli varianti. Xo'p, bir chekkada bu yoqdan жаровня miz bor. 3 xil razmerda 36, 28 va 24 diametrli. Сковородка larimiz bor. 20 diametrda deyiladigan bitta e'tibor berib qo'yasizlar. 28 varianti ham bor, 24 varianti ham bor. Xo'p, qirg'ichimiz нержавейка dan ishlangan 38 ta predmetdan iborat qoshiq vilka набор imizga qaranglar. Juda ham zo'r ishlangan. Xo'p, bardak choy ishqibozlar uchun maxsus bardak choynagimiz bor. 2 qavatli. Обычный choy damlash uchun qo'shimcha choynagimiz ham bor. Xo'p, oddiy choy 3 litrlik suv quyish uchun ham maxsus choynagimiz bor. Скороварка, buni bilasizlarmi qanaqa zo'r narsaligini. Xo'p, eng uzoq vaqt pishiriladigan ovqatlarni, ya'ni холодец, тушёнка, no'xat o'xshagan narsalarni tez pishirish uchun juda ham zo'r narsa. Bu 8 litrli varianti. Xo'p, pichoq набор imiz bor, komplektda o'ziga moslangan нержавейка dan. Xo'p, сотейник imiz bor. Bunaqa narsani ham juda yaxshi ko'radiganlar ko'p. 1,5 litrli bo'ladi. Мороженица lari bor, 6 ta narsali, har bittasini qoshiqlari bilan bo'ladi. Shakar, choy, qandlarni solib qo'yadigan maxsus shunaqa idishimiz bor. Har birida o'zini qoshiqchalari bilan birga. Tuz, murchlar uchun maxsus idishimiz va mana bu ham zo'r narsa, bu ovqat termosda. O't ovqat olib ketmoqchi bo'lsanglar, qaynoqini issiq ushlab turadigan ovqat termos ham bo'ladi ikkita komplektda. Xo'p, bu narsalarni to'plam qilib hammasini olish majburiy emas. Xohlaganini tanlab o'zinglar uchun kerakli набор ni yig'ib olsanglar bo'ladi. Bunaqa sifatli, ishonchli, eng zo'r narsani tavsiya qiladigan Kayo Home do'koni sizlar uchun muntazir. Life Smile brendidan bu firmamiz hammasi. Sizlarni Kayo Home'da kutib qolamiz. Ko'rishguncha xayr. Aytgancha, bu to'plamni narxini bilmoqchi bo'lganlar kommentariyada Kaya deb yozib ketinglar. Ko'rishguncha.